Aleyküm barchaga. Darsliklarimizning 2-chi bo'limini boshlaymiz. Ya'ni MetaTrader 4 va MetaTrader 5 telefon orqali, kompyuter orqali va RoboForex brokerlik kompaniyasini boshqa savdo platformalari bilan ishlash prinsipi haqida bo'ladi va bu 1-chi darslik MetaTrader 4 platformasida ishlash haqida. Xullas MetaTrader 4 diskka chat qildik telefonga, yangi ochdik va yangi ochganimizda mana shunday holatda bo'ladi. Mana shuncha valyutni paralarni bizga chiqarib qo'yadi sirasu. Bo'lmasam boshidan boshlaymiz. Menyuni bosamiz va tepada ko'rib turibsizlar, MetaTrader 4 Android demo degan i demo degan lenta turibdi yashil rangda. Xullas o'sha tomonga bosamiz. Bosganimizda mana akkauntlar bo'limiga olib kiradi bizi. 100 000 dollarlik demo shot turibdi ekan. Xullas mana bu yerda plusni bosib, biz yangi demo shot ochishimiz mumkin yoki biz realni shotni ulashimiz mumkin. Bu haqida o'sha o'tgan videoda ko'rsatganman qanday ulashlarini. Xo'sh, yana mana bu 3ta nuqta turibdi. Ketma-ket mana o'shani bossak, shotni parolini o'zgartirsa bo'ladi yoki aynan shu shotni o'chirib yorsa bo'ladi, udalit shotni bosib. Xo'sh, yana menyu bo'limiga bosamiz. Tagidan boshlaymiz mana. Programma haqida kirsak, programma haqida shu narsadan ko'rish mumkin. Keyin jurnal bor. Jurnalga kirsak, nima qilganlarimiz ko'rsatiladi albatta. Terminal ochdi, uladi, demo ochdi, uni qildi, buni qildi degan yozuvlar bo'ladi mana. Bugungi deb turibdi. Biz bu yoqdan boshqa kunlarni ham ko'rsak bo'ladi. Misol, aprel 23. Ya'ni 23 aprelda ham ko'rsak bo'lar ekan. Xo'sh, bir nimalar qilingani haqida. Xo'p, undan keyin nastroyka bo'limiga kiramiz. Nastroykadan kotirovka bo'limi mana. Detalniy tseni debdi. O'shani shunda bosib qo'ysak, mana bittichka qo'yib qo'ydim. Endi nima bo'lishini ko'ramiz. Mana pastdan kotirovka bo'limiga o'tamiz. Mana mana shunaqangi chiroyli qilib qo'ydi. Agar qaranglar, o'chirib qo'ysam nima bo'ladi? Xuddi o'sha joyda o'chirib qo'yaman. Ko'rdinglarmi nima bo'ladi? Mana shunaqa holat bo'lib qoladi mana. Prosta narxlar ko'rinib turadi xolos. Spread yoki boshqa narsalar ko'rinmaydi. Bu qulaylik uchun qilingan. Mana kimgadir kerak, kimgadir kerak emas. Misol uchun menga kerak mana. Spread, low, high necha bo'lganlarni ko'rsatib turadi shu joyda. Xo'p, davom etamiz. Keyin zvuki orderov. Order ochganimizda ovoz chiqadi, qanaqadir. Hozir uni ham sekin ko'rsataman. O'sha ovozda bor yoki yo'q qilib qo'ysak bo'ladi. Ovoz bo'lgan yaxshi baribir. Keyin mana chart bo'lmi, ya'ni grafiklar bo'limi, vid grafika degan o'sha yerda barlar bo'limi bor, yaponskiy switch bo'limi bor, o'sha keyin liniya bo'limi bor. Batta misol barga qo'yib qo'ysak, mana grafikka o'tadigan bo'lsak, mana bar bo'ladi. O'zi mana shunaqa standart 3 xil grafikdan foydalaniladi. Barlar, yaponskiy svechalar va liniyadan foydalaniladi. Bar degani mana shunaqa bo'ladi mana. Bitta liniya, uzun liniya bo'ladi. I narxi o'sha bir tomondan chapga, bir tomondan o'ngga chiqib turgan kichkina liniyachalar bo'ladi. Bular nimani anglatadi? Chap tomonga chiqib turgani bu narxni ochilganligini bildiradi. O'ng tomonga chiqib turgani bu narxni yopilganligini bildiradi. Misol uchun yevro usida 5 minutlik time frame'da turibdi mana. Qaranglar. Xuddi bitta mana barni ushlaymizda ochilgan narxi mana 1.05148 da. Xullas o'sha ochilgan joyi. Yopilgan joyi mana o'ng tomondan chiqib turgan joy mana. Hali bu switch yopilgani yo'q. Mana soat 12:47, 12:50 da shu switch yopiladi. Necha dor narxda yopiladi, keyingi switch ochilib, bar deylik switchda yurib o'rganib qopman. Keyingi bar ochilib, yana xuddi shunday davom etaveradi mana. Chap tomonda ochilgan narx, o'ng tomondagi yopilgan. Bu barni qulayligi bizga narxda qatta ochilib, qatta yopilganligini ko'rsatadi. Xo'sh, undan keyin nastroykaga o'tamizda, yaponskiy switchga o'tkazamiz va yaponskiy switch mana. Bunda mana shunaqa shamdonlar bo'ladi. Oq ranglisi o'suvchi switch hisoblanadi, qora ranglisi pasayuvchi switch hisoblanadi. Bunda ham narxni
katta ochilib katta yopilganligini bilsa bo'ladi. Misol uchun oq rangli svechani olaylik, ya'ni o'suvchi svecha. O'suvchi svecha bilinib turibdiki, demak narx ochilgandan keyin tepaga o'sib yopilgan bo'ladi. Mana shu orqali biz mana bu pastini ochilgan narx deb belgilaymiz, mana bu tepadagini yopilgan narx deb belgilaymiz. Mana bu joylar esa soyalar deyiladi. Mana shu svechadan tashqari chiqib turgan uzunchoq liniyalar soya hisoblanadi. Va bular narxni eng minimumini va eng maksimumini bildiradi. Mana shu 5 minut ichida mana shu uzunchoq svechani 5 minut deylik, chunki 5 minutlik time frame'da turibdi. Va mana shu maksimumi mana shu narx bo'lgan, mana minimumi mana shu narx bo'lgan. Yopilgan va ochilgan narx bilan maksimum minimum narxlarni aralashtirib yubormaslik kerak. Mana shu joylari muhim. Ko'pincha buni minimumda low deyiladi inglizchasiga, maksimumda inglizchasiga high deyiladi. Xo'sh, buni barda ham ko'rsatib o'tib ketay. Esdan chiqib qopti. Barlarga o'tamizda va barlarda ham mana xuddi shu holat. Mana hozirgina sizlarga mana uni yopiladi deb turdim. Mana shu nuqtada yopilibdi. Mana 12:50 bo'ldi soat va yana darcha ko'tarilib ketmoqda mana. Ochildi i darcha ko'tarilib ketyapti. Xullas, bunda ham mana ochilgan narx bor, yopilgan narx bor. Undan tepasi soya hisoblanadi, undan pasti ham soya mana. Ochilgan va yopilgan narxdan tashqaridagi liniyalar soya va ular shu narxni maksimum va minimumlarini bildiradi. Mana bu minimum bo'ladi. Bu esa maksimum bo'ladi. Xuddi shu 5 minut ichidagi barda. Endi liniyaga o'tkazib ko'ramiz. Liniyada mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Bu sal ishlashga qiyinroq, tushunarsizroq bo'ladi. Narx qatta ochildi, qatta yopildi, bilib bo'lmaydi. Xullas, nastroyka o'tamiz. Ko'proq o'zim yaponskiy svechada ishlayman. Va undan keyin mana отображает на график цены открытия, закрытия, минимум и максимум. Shuni yo'q qilaylik-chi, nimani anglatishini ko'rib chiqamiz hozir. Ha, qaranglar. Bu narsa, shunaqa narsani anglatadiki, mana plus bilan ko'rsataman. Tepada mana euro usudi M5 turibdi. Ya'ni 5 minutlik time frame degan. O'shani pastida, o'shani pastda ma'lumotlar chiqarib berar ekan o'sha narsa mana. Qaranglar, shunda bosaman. Qaranglar, endi o'sha ma'lumotlar chiqdi, ko'rdinglar mana. O'zgaryapti o'sha raqamlar. Bu raqamlar nimani anglatadi? Misol uchun mana bu oq uzun svechani olamiz va buni o'sha minimumini, ochilgan narxini, yopilgan narxini va maksimumini bildiradi. Chunki ko'rib turibsizlar, to'rt xil narx turibdi o'sha tepada ma'lumotlar bo'yicha. Birinchisi misol uchun 1.05041 bu ochilgan narxini bildiradi. Hozir mana ko'ramiz, tekshiramiz. Mana xuddi shu joy ochilgan narxi 1, undan keyin 1.051 50 turibdi. Xo'sh, bu menimcha high bo'lsa kerak. Ha, bu high mana hozir ko'ramiz. Mana 0.51 50 bu high, ya'ni maksimum. Undan keyingi 1.0027 bu minimum mana. Low. Xo'sh, xo'sh. 0.50 0.30 ko'rsatyapti, o'sha 0.27 gacha tushganda xullas. 0.51 41 turibdi. Bu esa yopilgan narxini bildiradi. Mana. Hop, ana 0.51 41 ko'ryapsizlar, o'ng tomonda qora to'r burchak ichida ko'rsatdi. Mana krestikga to'g'risida turibdi. Shunaqa to'rt xil narx bor va bular mana shu narsalarni anglatadi. Krestikni boshqa svechaga olib o'tsak, o'sha svechani ma'lumotlarni ko'rsatadi. Maksimum, minimum, ochilgan narx, yopilgan narx haqida. Va okno danniq debdi. Buni ham yoqib ko'ramiz. Xo'sh. Mana mana krestikda uje ma'lumotlarni ko'rsatadigan bo'lib qoldi mana. Misol uchun mana shu svechada uzun mana shu svechaga qo'ydik, qaranglar.
volume, ya'ni объём 442 deyapti. Keyin MA indikatori, SMA indikatori bor-ku, o'sha moving average. Undan keyin relative strength index, ya'ni RSI indikatori 14 da. O'shani kuchlarini ko'rsatyapti. Kuchlari qatga yetib kelgan ko'rsatyapti. Misol uchun mana RSI indikatori pastda turibdi. 70 ga borib qoldi hozir. Hozirgi moment mana 70-29 ko'rsatyapti, uje 69 ko'rsatyapti mana ko'ryapsizlar. Chunki bu svetcha 55 da yopiladi hozir 12:55 da. Xo'sh, mana shu okno danniq bo'ladi. Undan keyin отображение объёмов. Buni ham yoqib qo'yamiz. Pastda объёмni ko'rsatyapti, ko'ryapsizlar mana. Yashil rangda mana yashil rangda ko'rsatib turibdi. Объём bu, ya'ni qancha savdo bo'lgan. Hozirgi moment savdo ko'paygan ertalabkilarga nisbatan. Xo'sh, настройки bo'limiga o'tamiz yana. Mana bu yerda tsveta bo'limidan ranglarni tanlasak bo'ladi. Xo'sh, mana shu yerda o'qib ko'rsanglar bo'ladi. Misol uchun mana bar verx, bar vniz, piche svecha, medvezhe svecha mana. Oq rang, to'g'rimi? Xohlagan ranglarimizni qo'yib olsak bo'ladi. Misol kimdir qizil bilan oqda ishlaydi. Yili qora, oq, yana qanaqa rang bor? Hamma o'ziga yoqtirgan rangini qo'yib oladi. Standart oq-qorada ishlanadi. Va shu bilan bo'ldi. Undan keyin торговый сигналы degan bo'limga o'tamiz. Lekin men maslahat bermayman, u signalni kerak yo'q. Har bir inson, har bir trader o'zini strategiyasi bo'yicha o'zini savdosini qilgan yaxshiroq. Kimgadir ishonib minus qilib qo'yishi mumkin. To'g'ri, katta pul qilishi ham mumkin, katta minus qilishi ham mumkin. Bilib bo'lmaydi. Ularning strategiyasi qanaqa bilmaymiz-ku, to'g'rimi? Shuning uchun o'zimizni bilimdan, o'zimizni strategiyadan foydalanishimiz kerak. Va торговый приложения va dasturlari bor ekan. Savdo dasturlari. Oho, mana bunaqa dasturlar xullas bilan ko'rib chiqsanglar bo'ladi. Bunaqa bu menimcha magazinni hisoblansa kerak. Batta robotlar ham sotiladi. Algo trading mavzusi bu. Bunga alohida to'xtalamiz keyinroq. Endi robot deganda o'zi savdo qiladigan o'sha robotlar, algo trading mavzusi bu. Undan keyin substitute traderov. Bunga ham xuddi shu registratsiyadan o'tish kerak. Sobshenie. Batta sobshenielar kelib turadi. Misol uchun Facebook bir oylik maksimumini yangiladi. Yoki Euro usudi 2 yillik minimumni yangiladi degan mana shunaqa xabarlar kelib turadi. Ekonomikiy kalendar. Buni ham ko'rsa bo'ladi. Va buni dasturini tortib olish kerak ekan. Skachat qilib olish kerak. Nu buni ham nima deydi, tavsiya bermayman, shart emas. Chunki bizda investing.com bor, o'sha investing.com'da hammasi yaxshiroq ko'rsatiladi. Shuning uchun bu shart emas. Orqaga qaytamiz va novosti, yangiliklar bo'limida qandaydir yangiliklar kelib turadi. Undan keyin pochta. Pochta bo'limiga mana shu xush kelibsiz, siz nima deydi, shot ochdingiz, ro'yxatdan o'tdingiz degan narsalar kelib turadi. Monitoring sheta bo'limida bizning hisobimizni grafik orqali ko'rsatib tursa kerak menimcha. Hozir kirib ko'ramiz. Albatta ham registratsiya so'rayapti. Registratsiyani o'tib olsanglar, ko'rsanglar bo'ladi. Keyin istoriya mana. Istoriyani ko'rsa bo'ladi. Undan keyin торговля, savdo, keyin chart, ya'ni grafiklar, kotirovkalar bo'ldi tepada o'sha login parollar. Kotirovkalar bo'limiga o'tib olamiz. Va bu to'rali bo'limga pastdan ham o'tsa bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, pastda mana kotirovka bo'limi, ikkinchisi grafik, keyin savdo bo'limi, keyin istoriya, ya'ni tarixi, keyin yangiliklar bo'limi, keyin сообщение bo'limi. Kotirovkalar bo'limida mana valyutni paralar turadi. Tepada qaranglar, plus turibdi. O'shani bosib biz boshqa valyutni paralarni qo'shib olsak bo'ladi. Mana hammasini qo'shib chiqaman kelinglar. Bo'ldi. Hozir bunda faqatgina valyutni paralar turibdi ekan. Aslini olganda neft bor, indekslar bor, kriptovalyutalar bor, keyin aksiyalar bo'ladi.
Endi esa bularni biz keraklisini olib qolamiz, keraksizini o'chirib yuborsak bo'ladi. Qaranglar. Misol uchun oltinni grafikini ochib qo'yamiz. Mana qaranglar, shu joyini ko'rsatib ketaman. Oltin turibdi mana XAU usidi. O'shanga bitta bossak ustiga. Mana Novaya сделка, открыть график, свойства инструмента, простой режим окна. O'shandan открыть график deb bossak, grafikni ochadi mana. Keyin yana kotirovka bo'limiga qaytib, tepada qalamni rasmi turibdi o'ng tomonda. O'shanga bosamiz. Keyin mana plus turibdi, plusni bosib, simvol, ya'ni o'sha valyutni parallel qo'shsa bo'ladi. Hozir yo'q, chunki biz hammasini qo'shib chiqdik. Orqaga qaytamizda. Mana bu korzina turibdi. Shu korzinani bosib, bizga kerak bo'lmagan valyutni parallelni, ya'ni biz ishlamaydigan valyutni parallelni o'chirib yuborsak bo'ladi. Misol uchun GBP CHF, Euro NZD, Euro GPY, Euro CHF, Euro CAD, Euro OUT, CHF GPY, CAD GPY, CAD CHF, OUT GPY, OUT CHF, OUT CAD, OUT NZD, OUT USD, NZD USD, USD CHF keremez. Va XA USD CHECK, GBP USD CHECK keremez. NZD GPY keremez. Udalitni bossak, o'chib ketadi mana. Kereklilari qoldi. Endi bularni qaysi birida ko'proq ishlaymiz, shunga qarab tartiblab olsak bo'ladi mana. Mana bu chap tomondan chekkasidan ushlab, shundoq ko'tarib joyini o'zgartirsak bo'ladi mana. Oltin, undan keyin kumush qo'yaylik, misol uchun, undan keyin usudi GPY, undan keyin Euro usudi, GBP usudi, keyin usudi katta ham qo'yib qo'yamiz. Va Euro GBP, GBP GPY ni qo'ysak bo'ladi. Shuna qilib tartiblab olsa bo'ladi, kerakligini o'chirib yuborib, keraksizini shuna qilib xulas. Undan keyin xohlaganimizni mana grafikni ochmoqchi bo'lsak, xuddi o'sha открыть графикni bossak, grafik ochilaveradi. Endi esa qaranglar, hozir mana misol oltinni bosamizda, mana shu yerdagi narsalarni tushuntirib beraman. Новая сделка degani yangi bitim ochish. Открыть график grafik ochamiz, свойства инструмента shu instrumentni, ya'ni oltinni ma'lumotlari. Mana spread, plavayushi, ya'ni suzib yuruvchi spread. 40 bo'ladi, 37 bo'ladi, 38 bo'ladi, shunaqa bo'lib qoladi spread ko'pincha. Endi spread deganda nimani tushunishimiz kerak? Qaranglar, orqaga qaytamiz. Oltinni talab bilan taklifni o'rtasidagi narx, bu spread bo'ladi. Oltinni ochaman, открыть график va 5 minutli time frame'da qaranglar mana. Ko'k rangda turibdi. Bu sell qilganimizda mana shu ko'k rangda ochiladi. Qizil rangdagi bu biz buy qilganimizda ochiladigan narx. Va uni o'rtasidagi farq spread deyiladi. Ko'ryapsizlar, o'rtasida ozgina farq bor. O'sha o'rtasidagi farqni mana matda ko'rsatib turibdi. XA usudini pastida vaqt ko'rsatyapti. I undan keyin spread degan yozuv turibdi, ko'rsanglar. 43 turibdi. Qaranglar, 44 bo'ldi, 43. Mana shunaqa o'zgarib turadi. Mana hisoblab ko'rsanglar ham bo'ladi. 1855.47, 1855.03. Demak, o'rtasida 1855 dan keyin, nuqtadan keyin 44 farqi bor. Spread degani mana shunaqa. Brokerlik kompaniyalar pul yetishda komissiya olganda foyda qiladi i mana shu spread orqali ham foyda qilishadi. Spreadni ko'pincha brokerlik kompaniyasi o'zi qo'yadi. Misol RoboForexda mana proshotida mana shunaqa baland. Ya'ni oltinga 40 dan baland qo'yiladi. Qolgan valyutalarga 10 dan baland, mana 18, 19, 20, 50 GBP GPY. Spreadda nima bo'lishi mumkin? Qanaqa minus tomoni bor? Biz take profit qo'ysak, o'sha spreadni hisobiga ba'zida take profitimizni olmasdan narx qaytib ketib qolishi mumkin. Spreadni hisobiga bo'lishi mumkin bu narsa, spread kattaligidan. Yoki stop lossimizni olib qo'yishi mumkin. Ya'ni kutilmagan joyda spreadni kattaligidan bo'ladi bu. O'shaning uchun spreadni kichkinaroq bo'lgan brokerlik kompaniya bilan ishlagan yaxshiroq. Take profitni ham vaqtida oladi, stop lossni ham olsa vaqtida olgan bo'ladi. Va unaqa spread hisobiga vaqtidan oldin yili o'sha spread hisobiga olvormaydi. RoboForexda ham spreadni kam qilib beradigan shoti bor, o'sha Edson shoti. Lekin unda har bir sdelka uchun komissiya oladi.
4 sent yoki 6 sentdan komissiya oladi. Misol uchun yevro usudidan 4 sent oladi, oltindan 6 sent oladi komissiya bitta sdelka uchun. Plusda yopamizmi, minusda yopamizmi? Farqi yo'q. Sразу komissiya balansdan yechiladi. Shunaqa tomonlari bor. Spreadda kichkina bo'lgani baribir yaxshiroq komissiya olsa ham. Bu pro shotida esa komissiya olmaydi, lekin spread katta. Xo'sh. Ular shunaqa har tomonlama o'ylab qo'ygan o'zi. Keyin o'sha svoystvada qolamiz hozir. Svoystva точность 2, уровни стопов 1, размер контракта 100, расчет прибыль Forex, Forex, хеджированная маржа. Отложенный ордер, да, отложенный ордер, дегены, кечиктирилген битим, дегены. Яни, олтынды нархы хозыр 1855, лекин бу нарх біз үчін кулай емес, яни бізге тор кеме апты. Biz 1860'dan sell qilmoqchimiz. Demak, biz nima qilamiz? Отложенный orderlar o'rnatishimiz kerak. 1860 ga sell limit qo'yishimiz kerak bo'ladi. O'shani kechiktirilgan bitim deydi. Uni ham hozir qanday qo'yishni o'rgataman. Svoystva instrumenta kiramiz. Undan keyin tip swap'a. XAU. Swap длинных позиций 0, swap коротких позиций минус 0.3 dan keyin 1. Swap degani bu misol uchun biz bitim ochdik hozir mana 1855 da oltinni sell qildik deylik. Va biz kutdik, biz xohlagan nuqtaga kelmayapti. Misol uchun biz 1825 ni mo'ljallaganmiz. Mayli, chapastga tushmaylik, 1850 ni mo'ljallaganmiz deylik mana. 50. Lekin 1850 ga tushgungacha bir kun vaqt o'tdi deylik. Ya'ni soat 12 dan o'tdi sразу. Bozor yopilib, o'sha 12 dan o'tib, короче, soat 2 dan keyin yopiladi bozor. Bozor yopilib, ochilgandan keyin bir kun o'tdi hisob bo'ladi va bizdan swap oladi. Agar biz zelkamiz, ya'ni ochiq qolgan zelkamiz minusda bo'lsa, bizdan swap oladi minusda. Misol uchun bir kunga 0.01 yo 0.02 sent olishi mumkin. 2 sent yo 3 sent mi oladi minusda bo'lsa. Agar biz plusda yo plusda bo'lsa zelkamiz o'sha kuni plusda bo'lgan, ikkinchi kunga o'tishi plusda bo'lgan bo'lsa, swap ham bizga plus beradi. 2 sent yo 3 sent biz balansimizga qo'shilib qoladi. Swap mana shunaqa narsa. Buni minus tomoni shunaqa, biz zelkamiz minusda turgan bo'lsa, biz bir hafta ushasak 7 kun. U o'sha 7 kunga swap oladi. Agar 7 kun minusda yursak, u 7 kun swap minus yozaveradi bizga. Agar 7 kun plusda yurursak, 7 kun bizga plusda swap yozaveradi. Mana shunaqa tomonlari bor. Va shunaqa qilib bo'ldi, svoystvasi tugadi. Undan keyin простой режим окна. Ha, haligi bu. Настройкадан o'zgartirdik. Esingizda bo'lsa, detalniy rejim okna. Xo'sh, yana endi открыт график. График bilan ishlaymiz endi. Xo'sh. Grafikda o'ziga mana bossak, mana unda dumaloq narsa chiqadi, aylanadi va batta time frame'larini o'zgartirsak bo'ladi mana. 1 minut, 5 minut, 15 minut, 30 minut, 1 soat, 4 soat. Bir kunli, bir haftali va bir oylik time frame'lar. Mana bir minutga qo'yib ko'ramiz. Bir minutda bu time frame nima degani o'zi degan savol bo'lishi mumkin bilmaydiganlar uchun. Mana bu bitta svechani ochilib yopilishi bir minut degani. Har minutda bitta svecha ochilib yopiladi degani. Ko'rib turibsizlar mana. Mana bu svechani ko'ramiz. 12:45. Bizning vaqtga 15:45 ga to'g'ri keladi. Va bu keyingisi mana 12:40 uje 12:47 mana. Bizda soat 15:47 bo'ldi. 15:47 da ochildi mana, ko'ryapsizlar. 3 soat farqi bor-da, xullas. Mana ko'ryapsizlar, har minutda bitta svetcha ochilaveradi.
time frame degani mana shunaqa narsa. Qaysi time frame ga qo'ysak, har bitta switch o'sha time frame ga teng. 5 minutga qo'ysak, bitta switch har 5 minutda ochiladi mana. 15 u 40 da ochilgan, bunisi 15 u 45 da ochilgan, endi 15 u 50 da yopiladi, keyin yangisi ochiladi. Undan keyin 15 minutli mana, mana shu bitta switch 15 minut degani. Keyingisi 30 minut. Xullas oylik time frame gacha ko'rsa bo'ladi. Mana oylik time frame da oltinni turishi. Bitta switch 1 oy degani. Ko'rib turganingizda 2 oydan beri oltin narxi pasayib bormoqda. Xo'sh. Endi mana bu F ga o'xshagan belgi turibdi ko'rgan bo'lsangizlar, bu nimani anglatadi? F ga bosamiz va batta biz indikatorlarni o'rnatsak va o'chirib yuborsak bo'ladi. Qaranglar, hozir ekranda ikkita indikator turibdi. Birinchisi pastdagi, mana pastdagi RSI indikatori turibdi mana mana bitta liniya bilan ajratilgan RSI indikatori bu. Xo'sh, RSI indikatori haqida alohida video chiqaraman. Qanaqa indikator, qanday ishlaydi, nima bo'lsa nima bo'ladi, xullas hammasini tushuntiraman. Xo'sh, xuddi shuni hozir o'chirib yuborsak bo'ladi. Mana korzinani bosamiz va relative strength index, ya'ni RSI indikatorini o'chirib yuboramiz. Va ko'rib turganingizda grafikda yo'q indikator va grafikimiz kattalashdi mana. Ishlash uchun qulay bo'ldi. Va undan keyin yana bitta indikator turibdi. Bu moving average indikatori. Juda ham ko'p insonlar ishlatadigan. Bu haqida ham alohida video chiqaraman. Xo'p, bu indikatorni ham o'chirib yuborsak bo'ladi. Mana grafikda faqat narx qoldi. Ha, aytgancha yana bitta narsani eslatib o'tishim kerak, esimdan chiqib qopti o'zimi. Grafikda ko'rib turgan bo'lsangizlar, mana uzun liniyalar turibdi, chiziq-chiziq mana. Bitta, ikkita, mana-mana. 1, 2, 3. Bu nimani anglatadi? Oylik time frame da bu nechidir oyni anglatadi. Mana qaranglar. 2021-01-01 pastda turibdi ko'rgan bo'lsangizlar, sanasi qora yozuvda turibdi, 00 da turibdi. Va undan keyin keyingi liniyaga olib kelsak, 2022-01-01-00 uji. Ya'ni bitta mana shuni ichidagi svechalar 1 yillik svecha hisoblanadi. Ya'ni xo'sh, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ta mana. Bitta liniyaning ichida 12 ta svecha bo'ladi. Har biri 1 oyni anglatadi. Bundan oldingisi ham 12 ta bo'lgan mana. 1 yilda ko'rgan bo'lsangizlar, bitta tushgan oltinda narxi mana tushgan, yildan chiqib ko'tarilib ketgan mana 2051 gacha. Keyin yilda oxirrog'i tushishni boshladi. 2021 tushib berdi va o'rtasida ko'tarilgan va tushgan. O'rtasida ham ko'tarilib ham tushgan. Pachti koridorda yurgan 2021. 2022 mana darsh ko'tarildi va mana yilda o'rtasiga kelib oltin narxi tushmoqda. Xuddi shuni anglatadi. Bu time frame'larga qarab o'zgaradi. Misol uchun 4 soatlik time frame'ni ko'radigan bo'lsak, bitta liniyasi mana 4 soatlikda menimcha 1 oyni anglatar ekan mana. Mana shu liniyaning o'rtasi 1 oyni anglatadi. Xo'p, kunlik time frame ga o'tadigan bo'lsak, bunda ham xuddi shu, ya'ni 1 oyni anglatadi. Bitta mana shu liniyaning ichida 1 oylik switch bor. 1 soatligiga o'tadigan bo'lsak, mana 0502 0503 1 kunlikni anglatar ekan. 1 soatlik time frame'da mana shu liniyaning ichida 1 kunlik svechalar bor mana. Ko'ryapsizlar. Ha, aytgancha mana shu krestikni qatdan chiqaryapman, buni ham aytib ketay.
tepede ko'rib turganingizdek kristik turibdi. Shuni bossanglar, mana ekrandagi mana shu kristik paydo bo'ladi. Bu ishlash uchun bizga qulaylik yaratadi. Yoki ekranni o'ziga bossak, mana kristik bor yonida. F harfiga o'xshagan yonida kristik. Shuni bossak ham chiqaveradi. Xo'sh. Endi keyingisiga o'tamiz. Indikator o'rnatishni ham ko'rsatib ketay bir yo'li. Bosamizda. Qaraylik, tepada mana tepada indikatorni o'rnatish joyi ham bor mana F ga o'xshagan turibdi. Shuni bossak ham kiradi. Va mana har xil indikatorlar bor. O'shandan klassikisi moving average mana. Shuni o'rnatsak bo'ladi mana. Hoppa. Ko'rdinglar, gotovani bossak shunda o'rnashadi mana. Qizil liniyada chiqib qoladi. Va uni o'chirib tashlaymiz, kerak yo'q. Undan keyin shunday ekranga bossam ham aylana chiqqanda to'rburchak, dumaloq, uchburchak turibdi, ko'rgan bo'lsanglar. Bu grafikka shakl beradigan, liniyalar tortadigan bo'lim hisoblanadi. Mana pastda figuralar bor, misol to'rburchakni olsak bo'ladi mana. Shunday qilib yoki mana obyektda turibdi hozir, koordinatani bosib o'chirib yuborsak bo'ladi. Qaraylar, yo'q mana to'rburchak. Yana bosib uch burchakni qo'ysak bo'ladi, misol. Mana shundoq mana. Yana boshqa narsadan qo'ysak bo'ladi, misol uchun trend liniya qo'ysak bo'ladi, bundoq qilib mana chizish mumkin. Yoki gorizontalni liniya qo'ysak bo'ladi, mana uvinlarni ko'rib olish uchun. Yana nimalar qo'ysa bo'ladi? Vertikalni liniya qo'ysa bo'ladi mana, vertikalni. Xo'sh, boshqa bir mana Fibonacci'larni ham qo'ysa bo'ladi mana. Fibonacci'ni ham ko'p ishlatishadi hozir. Ko'rib turasizlar mana Fibonacci'ni qo'ysa bo'ladi. Xo'sh. Mana men plusni bosib qo'yibman tepada. Yana nimalar bor ekan mana? Rasireni Fibonacci mana. Fibonacci'ni sal boshqacharog'i. Bular haqida alohida mavzu qilaman har bitta indikatorga qachon qanaqa signal berish haqida. Xullas indikatorlarni keyin koordinatani bosib hammasini o'chirib tashlaymiz. Yana ekran toza bo'ldi mana. Xo'sh, indikatorni qo'yish va o'chirishni ko'rdinglar. Undan keyin mana dollarni belgisi turibdi, ko'rgan bo'lsanglar, shuni bossak simvollar chiqadi mana. Kotirovkalar bo'limi, shetni o'zida. Kumushni bosib, kumushga o'tib ketsak bo'ladi sirasi. Yoki yana usudi katga yoki oltinni o'ziga qaytib olsak bo'ladi. Undan keyin mayda soat rasmi turibdi mana. O'sha dollarni belgisidan keyin batta time frame ni almashtirsak bo'ladi. Ya'ni ekranni bosib aylana chiqarmaymizda, shunday bosib time frame'ni sirasi o'zgartirib olsak bo'ladi. D1ga misol uchun. Xo'sh, pastdagi mana u yashil rangdagi narsalar esa bu obyomni anglatadi mana. Ya'ni qanchalik obyom bo'lgan. Mana bu joyda qaranglar, eng ko'p obyom mana. Narx ko'tarilgan payt. Xullas obyomni ko'rsak bo'ladi. Endi 100% aniq obyomni ko'rsatmasa ham qanchadir miqdorda bizga bir xabar beradi. Ya'ni obyom ko'p bo'lyaptimi, demak oltinda savdo ko'p bo'lyapti degan ma'noni anglatadi. Xo'sh, endi bu yerda tushuntirishim kerak bo'lgan narsa targ'ovlya bo'limi. Bu yerda mana balansimiz ko'rinib turadi va bu yerda bizni ochiq sdelkalarimiz ko'rinib turadi. Xo'sh, undan keyin istoriya bo'limida bizni sdelka ochib yopganlarimiz, misol uchun plusda yopganmizmi, minusda yopganmizmi, shuni hisob kitoblari ko'rinib turadi. Har bitta detalni informatsiyalari bilan. Hozir shularni ko'rib chiqamiz. Misol uchun grafikka o'tamiz. Ha, kotirovkalar bo'limida bitta narsa qolib ketdi, qaranglar. Mana XA usudini bosib, Novaya sdelkani bosamiz va mana shu joyda biz sdelka ochsak bo'ladi. Va ko'rib turibsizlar narxni qanchalik o'ynashini. Shatta mana sell qilsak bo'ladi, buy qilsak bo'ladi. Tepada mana load turibdi. Load degani
o'sha qancha summada investitsiya qilishimizni anglatadi. Minimum lotda kirish kerak. Mana 001 bu minimum lot. Lotlarni har doim ko'tarsa bo'ladi yoki ko'targandan keyin tushirib tursa bo'ladi. Risk managementiga bog'liq va depozitiga qarab, risk managementiga qarab lotini ko'taradi yoki tushiradi. Ko'proq minimum lotda ishlanadi. Qaranglar. Xo'p, minimum lotga qo'ydik. Bozor holatidan biz sotib olmoqchimiz. Mana ketdi buy. Hozir requirement sotib olishga rozimisiz deyapti. Narx o'zgardi, deyapti mana. Bozor narxi printni bossak yana so'rayapti. Rozimisan deyapti. Printni bosamiz. İnternet sekin ishlayapti. Shuni hisobiga sotib olishga ulgurmayapti. Narx tez o'zgaryapti. O'shanga so'raveradi. Narx o'zgarib qoldi, haliyam rozimisan degan ma'noda so'raveradi. Va ochildi mana. Va mana o'sha torgovliya bo'limida ko'rsatib turadi deganimdek ko'rsatib turibdi mana. I ko'rib turibsizlar, minusda hozir, minusda bo'lgan hisobiga qizil rangda ko'rsatadi mana, ekran qizilroq bo'lib qoladi, hamma yo'q. Va nimaga sразу bunaqa minusga kirdi bilasizlarmi? Chunki o'rtada spread bor edi. Spread 44 mi? Demak, sразу 44 sent minusga kiradi. Endi bu уже 1 dollar minus bo'lib ketdi. Bu narxda o'zgarishidan mana. Hozir 5 minutligi qo'yib ko'ramiz. Mana men buy qiluvdim. Уже ko'ryapsizlar, narx pastga qarab tushib ketyapti. Shunaqa. Va men buni sizlarga ko'rsatish uchun shunchaki buy qildim. Hozir buy qilish noto'g'ri bo'lishi mumkin oltinda, ayniqsa. Xo'p, endi mana bu yerda bizda sredstvamiz, ya'ni qancha pulimiz qolayotganligini ko'rsatadi. 99.999 11 sent qolyapti deb ko'rsatib turadi. Marjamizni ko'rsatib turadi. Urin marji, svobodnaya marja. Xo'sh. Undan keyin mana pozitsiya deb qo'ygan. Xuddi shuni ustiga bossak, pastda ma'lumotlari ko'rinadi mana. Qachon va soat nechida ochganimiz ko'rinib turibdi. 2022/05/03/12:59 deyilgan. Biz vaqtga 15:59 ga to'g'ri keladi. Hozir soat 16:01 bo'ldi. Va pastda SL turibdi, bu stop loss. TP turibdi, bu take profit. IDsi turibdi, bu ID raqami xullas. Stop loss degani qanchadir zararda mashhur sdelkani yopishga roziman degan ma'noni anglatadi. Stop loss ham bir order hisoblanadi. Chunki biz sotib oldik oltinni va 1859 da sotib oldik, misol uchun 1850 ga tushib ketsa, men sotib olishga roziman, minus bo'lsam desek, 1850 ga stop loss qo'yib qo'yamiz. Take profit esa foydani olish degan ma'noni anglatadi. Biz 1800 misol 69 ga chiqsa, men sotib yuboraman, uje u yog'iga ko'tarilishini kutmayman degan ma'noda 1869 ga take profit qo'ysak bo'ladi. Stop loss va take profitlar texnikiy analizga qarab qo'yiladi. Stop lossni ko'pincha urvinda orqasiga qo'yiladi, chunki urvinga borib narx urib yuborish qiyin masala. O'sha stop lossni urmasdan sразу orqaga qaytib, biz take profitni bizga borishi mumkin. Take profitni esa urvindan sal oldiroqqa qo'yiladi, chunki urvinga yaqin har doim narx reaksiya oladi. O'shaning uchun sal oldiroq qo'yib qo'ysak, biz take profitimizni olib turib, keyin reaksiya olish ehtimolligi bor. Qaranglar, uje minus 12 sent. Endi buni yopib yuborish bor. Misol, qaranglar, swap degani ham bor mana. Swap bo'limida swap o'sha bir kun o'tib ketsa swap olish ko'rinib qoladi shu yerda. Mana qaranglar, foydaga o'tganda ko'k rang bo'lib qoldi, hozir ko'rdinglarmi? Keyin nalogi, ya'ni soliq, soliq olmaydi, komissiya ham olmaydi. Pro shotda hech qachon komissiya olmaydi. ETSN shotda oladi lekin. Va qaranglar, oltin hozir mana ozgina ko'tarilib plusga kirganda haliginda. Xo'sh. Endi bu pozitsiyani yopib yubormoqchi bo'lsak, take profitni ham, stop lossni ham kutmoqchi emasmiz. Shunchaki yopib yuborgimiz keldi. Mana shunda ustiga bosib turamiz. Ushlab tursak, zakret order, novi order, izminit order, chart turibdi. Chartdan boshlab ko'rsataman. Chartni bossak, grafikka o'tib ko'rsatadi.
Keyin misol uchun zakrit order. Zakrit orderda bossak, bozorda hozirgi narxida yoforadi. Ba'zida minusda ham yopilib qolishi mumkin, chunki bozor narxi juda ham tez o'zgaradi. Haliginaqa so'raydi. Rozimisan, bozor narxi o'zgardi deydi. Ha, ko'rib yo rozi bo'lasiz yo rozi bo'lmaysiz. Mana zakrit ubitkim turibdi, o'shani bossak yopilib ketadi. Qaranglar, chichi kutilishi ozgina foyda chiqsa yoforish tugmasini bosamiz. Ha, xullas, mayli chiqmasa-ga. Endi take profitni qo'yishni o'rgatay mana. Minute orderni bosib, tepada mana yashil rangda liniya tepasida turibdi, keyin qizil rangda tepasida turibdi. Shu joyga stop loss qo'ysak bo'ladi, mana plusni bossak narx o'zgarib qoladi. Shunga yozamiz. Misol uchun 1850 ga qo'ymoqchiman. Take profitni 1869 ga qo'ymoqchiman. Misol uchunda va izminitni bosamiz. Va internetimizning tezligiga qarab o'zgaradi. Va ko'ryapsizlar mana. Stop loss va take profitga raqamlar chiqib qoldi. 1850 1869 bo'lib. Va zakrit orderni mana zakrit orderni bossak yopiladi. Internetimizning tezligiga qarab. Mana plusda yopildi. Qaranglar, торговля bo'limidan keyin istoriya bo'limida ko'rinyapti u mana. Prebel 4 sent u mana. Mana vaqti tepada yozilgan 2022:05:03:13:05 16:05 ga to'g'ri keladi bizning vaqtimizga. 3 soat farqi bor ekan. Xo'p, bu yoqda keyin mana kalendarni o'zgartirsa bo'ladi. Bugungi sdelkalarni o'zini ochib qo'ysa bo'ladi. Yoki последний 3 месяца mana. Oxirgi 3 oylikni ko'rsak bo'ladi. Oxirgi 3 oylikda mana birinchi balansga 100 ming tushirilgan, keyin oltin sotib olingan, minimum lotda mana ma'lumotlari va 4 sentda yopilgan degan ma'lumotlarni ko'rsa bo'ladi istoriyadan. Keyin buni misol hozir teskari hisoblayapti ekan, qaranglar, birinchi balans tushirganda tepaga qo'yib qo'ygan, keyin bizning sdelkamizni pastga ko'rsatyapti. Xuddi shuni mana pastga va tepaga qilingan strelkadan o'zgartirsa bo'ladi mana. Order deb qo'ygan. Время открытия, qaranglar, время закрытияni bosib qo'yamiz. Время закрытияni tepaga strelka qilib qo'yamiz mana. Xuddi shuna qilib qo'ysak, mana shu holatga keladi. Ya'ni istoriyalar pastda qolib ketaveradi xolos. Yangi sdelka ochsa, mana shu tepasiga o'rnashib qolaveradi. Kelinglar endi qaranglar, pastda Van Raitse MetaTrader 4, da всё отлично. Xolos baholashga tayyormisiz deyapti. Yo'q, hozir emas. Biz hozir ishlayapmiz. Kelinglar endi selga ochamiz. Sel ochish xuddi shunday. Mana otkir novaya sdelka qilib ochsa bo'ladi, lekin boshqacha yo'li bor. Grafikka o'tib, tepada to'r burchakning ichida plus turibdi. Xuddi shuni bossak, xuddi shu joyga olib kiradi. Va shu joydan biz sel qilsak bo'ladi, mana sel. Internet tezligimizga qarab ochiladi bitim. Ha, narx o'zgarib qoldi internetim ishlagungacha. Yana o'zgarib qoldi. Ochildi. 1860-57 dan sel ochildi. Va take profit va stop losslar yana minute orderdan tepadan mana shunday qilib qo'yiladi. Misol uchun stop lossni 1870 ga qo'yaylik. Take profitni esa 1850 ga qo'yaylik. Bu shunchaki misol tariqasida. Gotovo. Mana. Uje sell qilganimdan boshlab narx pastga tushdi boshlab. Grafikda mana stop loss va take profitlarimiz ko'rinib turadi. Mana stop loss liniyasi sell degan yozuvi bor, mana ko'rib turasizlar. Pastda esa TP degan yozuvi bor mana. Qizil liniyada ko'rsatib turibdi. Va mana minusda bo'lgani uchun ekran qizil rangda turibdi. Endi esa men sizlarga kechiktirilgan bitimlarni qanday qo'yishni ko'rsataman. Hozir sdelkani yopib olaylik. O, qaranglar, plusga o'tdi, yoforamiz. Va mana ikkinchi sdelkani ham yopdik uji. Demo shotda. Va mana 1860-57 da sel qildik, 1860-34 da yopdik. 23 sent foyda. Umumiy hisobda prebel 27 sent mana. Xullas shuna qilib ishlanadi. Demo shotda ko'pincha mana shunaqa bo'ladi. Qanaqasiga ochsangiz ham
foyda qilaverasiz, chunki hissiyot bo'lmaydi. Umuman olganda bu foyda emas, 27 sent pul emas-ku bu. Prosta jichi o'tib qolganda yo fordik. Aslini olganda day 1 da ko'radigan bo'lsak, oltinni pasayuvchi trendda, global trend pasayuvchi. Hali yana pastga ketish ehtimoligi yuqori. 1846 largacha. Xullas, endi o tepadagi to'r burchak ichida plus bosamiz va kechiktirilgan order, ya'ni отложенный orderlar o'rnatamiz. Misol uchun sell limit, mana sell limit qo'yishni bosamiz, sell limitni lotlar 001 va narxni o'rnatamiz mana sena degan joyga. Biz 1870 dan sell ochmoqchimiz. Va stop lossni ham shu yerda o'zida o'rnatsak bo'ladi. Stop loss 1880 deylik. Take profit esa 1860 deylik. Yo, 1845 deylik. Va ustanovitni bosamiz. Va gotovo. Mana торговля bo'limida ko'rsatib qo'ydim, mana sell limit turibdi. Stop loss, take profit ko'rsatilgan, narxi ko'rsatilgan 1870 da mana tepada hozirgi narxi ko'rsatilgan mana 1859 da yuribdi hozirgi narxi. Va mana grafikda ham ko'rinib turibdi sell limit mana. Yashil rangda ko'rinadi. Shu joyga chiqsa narx hozir bizning sell limitimiz ochilib, sell sdelkasi ochiladi. Va stop lossimiz mana qizilda stop loss va take profitimiz mana qizilda TP yozuvi bilan turibdi. Buni o'chirib yuborsa ham bo'ladi, misol uchun mana yoki o'zgartirsa ham bo'ladi, narx yetib bormagungacha izminit order. Bizning fikrimiz o'zgardi. Biz 1870 da emas, 1875 ga qo'ymoqchimiz. Take profitni esa 1852 ga qo'ymoqchimiz va izminitni bosamiz. Va sirasi o'zgaradi. Mana grafikda ham ko'rinib turibdi. Liniyalar joydan siljigan. Endi uni o'chirib yuborishda mana udalit orderni bosamiz. Udalit. Va udalit bo'ldi. Va istoriyada bu ko'rinib qoladi. Mana istoriyada mana shu payt sell limit qilgan, mana shu payt keyin uni atmen qildi degan ko'rinish beradi. Endi buy limitga o'tadigan bo'lsak, buy limit degani sotib olish faqat narx tushgandan keyin degan. Sell limitni tushuntirmayapman. Sell limit degani sotish faqat narx teparoqqa chiqqanda degan. Buy limit sotib olish faqat narx pastroqqa tushganda. Senaga o'rnatamiz. Misol uchun 1840 ga tushganda biz sotib olmoqchimiz. Stop lossni esa 1830 ga qo'ymoqchimiz. Take profitni esa 1870 ga qo'ymoqchimiz va ustanovitni bosamiz. Va gotovo. Va mana торговля bo'limida ko'rinib turibdi. Va undan keyin qaranglar mana grafikda day 1 ga olib yaxshiroq ko'rinadi. Mana yashilda turibdi. Buy limit narx xalibatga kelmagan. Shu joyga kelsa bizning buy limitimiz ochilib, buy bo'lib qoladi, ya'ni sotib olamiz. Va stop loss mana bu yerda, agar narx shu yerga kelsa bizning stop lossimizni uradi. Take profit bu yoqda. Agar kelib, xuddi shu joydan buyimizni olib turib, take profit tursa, biz foydada yopiladi. Ba'zida shunaqa voqealar bo'ladi. Buy limit, sell limit, buy stop, sell stoplar, ya'ni отложенный orderlar ochilmasdan o'tib ketadi narx. Bu ko'pincha narxning tezligidan bo'ladi. Kuzatgan bo'lsanglar, ba'zida narx shunaqangi tez o'sib ketadi yo tez tushib ketadi, bironta yangilik chiqqanda shunaqa bo'lib turadi va o'shanda отложенный orderlarimiz ochilmasdan qolib ketadi. Hushyor bo'lib turishimiz kerak, shuning uchun отложенный orderlarga ham ishonib qolish kerak emas, kuzatib turish kerak. Xo'sh, ba'zida stop losslar olinmaydi shu holatdan. Ya'ni biz stop loss qo'yib qo'yganman deb xotirjam yurishimiz mumkin, lekin qandaydir yangilikning hisobiga narx tushib ketsa, agar stop lossimiz olmasdan ketib yuborish ehtimolligi bor. Va depozitimizni slif qilib yuborish ham mumkin, agar darsha tushib ketadigan bo'lsa yoki tushib ketishida yoki xuddi shu. Ba'zida take profit olmasligi mumkin, xuddi shu holatdan take profit olmay darsha ketaveradi.
Bu bizga plus. Tek profitni olmay qolib darsga ketursa. Lekin ba'zida shunaqa holat bo'ladi, tek profitga boradi, olmasdan narx yana qaytib ketgan. Yana minusdasiz qarasangiz. Lekin tek profitingizga borgan. Bu mana shunaqa holatlar ham bo'lishi mumkin. Xullas. Lekin bunaqalar juda ham kamdan kam holatda bo'ladi. Xo'sh, endi buy stop bilan sell stopni gaplashamiz. Qarayapmiz. Oltinning narxi 1859, lekin bu narx yoqmayapti. Biz 1865da sotib olgimiz kelyapti. Ya'ni narx hali pastda. Agar 1860 dan tepada yopilsa bugun, demak narx tepaga ketish ehtimolligi yuqori degan fikrdamiz. Va biz buy stop qo'yamiz. Narxini 1862'ye qo'yaylik misol uchun. Stop loss'unu ise 1859'ge 55'ge hem deyelik. Take profit'ni ise 1882'ge ve gatova. Karayla mana buy limit'te uçurup taşıyemiz hazır. Buy stop'umuz mana turibdi 1862'ye qo'yilgan. Grafikte hem ko'rinadi o zaman. H4'ga olaylik. Yaxshiroq ko'rinadi. Qarayla mana. 4 soatlik time frame'da ko'rinib turibdi. Agar narx hozir mana shu yashil liniyamizga borsa 62 ga bizni buy stopimiz ochilib, buy ga sdelka ochilib ketadi. Va dalsi narx tepaga o'sib bersa, tek profit uriladi. Agar shu yerda bizni buy stopimizni olib turib, ozgina o'sib, pastga tushib ketsa, stop loss'imizni oladi. Buni ham o'chirib tashlaymiz. Bu direct order. Va endi esa sell stop. Bizga karuchu 1860 yoqmayapti bu narx. Ya'ni 1860 biz o'ylagan narxdan baland. Biz sell qilmoqchi emasmiz. Agar 1860 dan pastda yopilsa, biz sell qilsak bo'ladi degan fikrdamiz. Va 1858 ga sell stop ochsak bo'ladi mana. Stop loss'ni esa 1863 ga qo'yamiz. Take profit'ni ise 1845 ga. Ve ustanovitni basamız. Ve gatova mana. Ko'ryapsizlar, grafikda ko'rinib turibdi mana. Time frame'da o zaman 1 soatlik olaman. Yo'q, 1 soatda qiynagin, 4 soatda ko'rsataman. Xo'sh, mana yashil liniyamiz turibdi, sell stop. Agar narx hozir shu joydan pastga tushib, yashil liniyamizga kelsa, sell stop ochiladi, ya'ni sell bo'lib qoladi. Darsha pastga tushsa, take profit turadi. Agar tepeye çıkıp gitse stop loss'unu uğradı. Hazır şu halette tepeye çıkıp gitse hiç kanaka stop loss'umuzu olmaydı. Çünkü bizi sell stop'umuz açılma yine hesaplanadı. Kaçan ki atlojen orderlarımız açılsa ondan ki stop loss ya take profit alınadı. Yani kuyganımızdan ki stop loss ki karab ya take profit ki karab ki tüpasanar bu açıladı. Ucu take profit uğradı diyenemez. Va shunaqa vaziyatlar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni narx bizning aytgan joyimizga kelmasdan darcha o'sib ketishi yoki tushib ketishi mumkin. O'shanda biz kuzatib turib, mana shu отложенный orderlarimizni o'sha olib tashlasak ham bo'ladi, chunki uning foydasi yo'q. Bizning strategiyamiz buzildi, biz o'ylagandek bo'lmadi. Bu direct order qilib qo'yamiz. Va mana istoriyada hammasi ko'rinib turadi. Sell limit, buy limit, buy stop, sell stop. Qachon, soat nechida, nechi narxda qilingan, take profit nechi, stop loss nechi, qachon, soat nechida yopilgan hamma ma'lumotlarni shu istoriyadan ko'rsa bo'ladi. Va sdelka ochishda, yopishda ham ko'rsatdim, отложенный orderlarni ham ko'rsatdim. Endi esa menimcha MetaTrader torda tugatsak ham bo'ladi. Barcha joyini ko'rib chiqdik. Menimcha sizlarga qiziqarli va foydali bo'ldi deb o'ylayman. Kommentariyada o'z fikrlaringizni bildirib qolinglar. Keyingi videoda MetaTrader 5 ni xuddi shunday qilib har bir mayda-chuydalarini tushuntirib beraman. Ha, aytgancha sizlarda qaysidir joyni tushunmay qolgan bo'lishingiz mumkin. Shunda qandaydir savollar bo'lgan bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar va o'z fikrlaringizni bildiringlar.
Agar qaysidir noto'g'ri tushuntirgan bo'lsam, uni ham yozib yuboringlar va keyingi videolarda ko'rishguncha.